Alaykum, assalomu alaykum dostlar. Nima dedim? Yani şöyle survival qo'yamiz to'ta. Deyman. Xullas, bugun bizlar survivalni qilamiz. O'tirib ham to'ysa bo'ladi, to'ysa bo'ladi. Va obunachilar, bugun bo'lib ketdi. Nima qilamiz? Yo'q, qo'shildi odam. Shu bugun deyotganim shu sababdan edi. Gapirchi qani. Gapir. Men buni taniyman obunachilar, u Elyorbek. Unga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Elyorbek de Elyorbek 1 2 3 4 deb yozinglar. Bu skillni almashtirgandir. Qani gapir. Yo, barcha salom bular. Men kanalimga obuna bo'linglar. Shunday deb chiqib ketmoqchimisan? Survival qilmaymizmi? Qani? Unda go daraxt chop. Unda go. Yonbetga qara. Aniq bu yerda Herobrine bo'lgan. O'zingsanmi Herobrine? Bu yoqqa bir-birimizning iPhone'imizni, telefonimizni ko'rib o'tiraylik. Rosa ko'rmasak rasvo. Mening qoshimda pishiq bor. Yo'q, bo'laversin. Uxlab qoldi, uxlagan odam. Yo'qsa ovozing eshitilmay qoladi. Mayli. Ovozing eshitilmay qolsa rasvo bo'ladi. Voy, hozir kiraman настройка. Mayli obunachilar, bizlar ana bu yoqlarga ketish kerak. Bu bizning bizlar u kirdi. Ning ot grafika pika pap pap. Bugun bizlar nima qilamiz? Men yo'q. Yo, barcha Uxlating daraxtni. Ey, ahmoq, meni urma. O'zingsan uxlatding daraxtni yeraman. Do'stlar, kanalimga obuna bo'ling, videoga qo'ng'iroqcha, obuna, like, mana shularni bosib qo'ying. Chivarma yana. Izohlarga hashtag zo'r deb yozib qo'yinglar. Minecraftda zo'r deb yozib qo'yinglar. Rahmat. Joy. Hattoki Minecraftning kanaliga ham obuna bo'ling deb yozib qo'yinglar, xo'pmi? Da. Ellar odam ey. Elyor. Undan ko'ra, ha? Nima? Verstak yasay. Verstak o'zim yasayman. Oshdan o'ylamiz hozir. Da oshdan olamiz, o'zi hard Pro Max. Mana verstak. Ana menga kirka yasab. Ch. Men verstak. Nimaga bunday? Hozir ko'zimga ko'ryaptimi? Rostdan-da? Ha. Sal boshqacharoq edi obunachilar. Ha, boshqacha. Ich, versak sinib ketaydi. Hozir ikkalamizga kirkasa, toshqa olib keldik, kirkasa, keyin birga ovqat anavi kovlaymiz. Ovqatni ham kovlab olaylik, chopamiz. Xo'p. Bu survivalda ikkalamiz jamoaviy ishlashimiz kerak. Men hozir shu yerda uy quramiz. Ha, yo'q. Sal daraxtlar bor-ku. Antarktikaga ketish kerak. Ha, bitta g'or ko'ryapman. Antarktikadami? Ha, da. O'zi shu joy. Mana bitta konka Suvga tushdi. Yugur. Obunachilar qutqaring. Ha, o'zi sovuq joyda bu. Mana bitta muzlik. Hozir muzlab qolaman. Sal og'rib qolmay. Orqangdaman. Bu yoqqa chiq, g'orga ketaylik, g'or. Bela ovqatim tugayapti. Ha. Nima qilamisan? Да. Yo, yana bitta. Это, bro, bu yerda anavi g'orlar uy. Вот. What the fuck? Birinchi navbatda bizlar temirni emas, g'orni emas, o'zimizni o'ylashimiz kerak. Man shu yerda. Yo, mana bu yerda bir narsa va kutgandek lava issiq. Issiq bo'ladi. Hattoki ikkinchi pishiq ham keldi. To'xtab tur hozir. Sizlar bir baloga qaror etdim. Trapromaxdan mana bu yaxshi. Mana bunga Voy, qarab man go'sht senga yeksiz. kirka yasadim. Ha, ber, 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 ber. Tosh, toshma, toshma. Tosh? Qarang, berib tur. Mansan. Pastdaman shu. Yo, o'zing. Ha, lavaga sakrab yuborma yana. Yerda qolib ketdi. Qolaversa, men olmosga o'xshataman. Yer tashqari. Qani, ber kirkani. Evet, yer tashqari. Yo'q, men bu yerda mining qilish kerak ozgina. Menda sen chopib daraxt. Men ozgina nima kerakmi? Temir. Temirmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Panikaga tushmaymiz, o'lmaymiz. Shu joydan o'tish qiyin bo'lyapti. O'ylabdi-da. Ko'mirlar kerakmi? Yo'q, temir topdim. Temir topding. Bitta. Yo'q, Temir ko'p. topding. Ikkita. Hattoki bla bla bla. Unaqasi gapirmay, bla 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 bla. U yaramas. Endi obunachilar konning oxiridan, ana oxiriga, konning oxiridan pastga qo'lab ketish kerak. O'zimga topqir yasab olaman. Kirka. Bugun topqir kerak, lekin arslan qadam. Ha, shu menga ham yasab tur. Voy bila, kirka sinmoqchi. Singisi kelib turibdi kirka. Yo'q! Serverdan surdim. O'zi shuni bilib turibdimi? Ostimda lava chiqishini. Ha, kreativga qo'yib turaman. Balo olmayman. O'zi bilib turganimda yuragim sezib tur o'zi. Lava chiqishini. Ikkita qoshimda uxlab qoldi. Men tepaga chiqib ketibman. To'xta. Balo olma. To'xta, taxtachi. Yo'q, taxta ham olma. Nima uchun? O'zimiz chopamiz. To'xta, ana bu menda daraxt ko'chati yana nerdan kelib qoldi? Olmadingmi cheksidan? Yo'q, olganim yo'q, daraxt chopamiz. Bu tezroq. Bo'ldi, bo'ldi. Aynan shunday bo'lishini bilib turdim. Do'stlar, men sizlarga bitta zo'r kanalni tavsiya etaman. U yerda nima deysizlarmi? U yerda men borman. Arslan Craft kanalini aytyapman. Tamam. O'sha kanal yaxshi. O'sha kanalga obuna bo'ling. Shu payt kirib qolasan, ha, o'lib qolaman. O'ldingmi? Yo'q, men shunga bir balo ozgina narsaga kiraman. Senga temir kerakmi? Kerak. Hozir yasab tashlayman. Senga topor kerak. Da. Ko'p chopaman. Kim daraxtlaringni menga ber. Men senga temir kirka beraman. Nimagadir ham baloning nomini esdan chiqaraverman. Men olmos topmoqchiman. Senga olmos kirka. Mana buncha daraxt yetib qolar yoki yana chopib kelish kerakmi? Qayerdan bilay? Qoning qani? To'xta, men hozir senga olmosga olib chiqaman. Ha, Mana shu yerda lager qurib turaman, xo'pmi? Xo'p. Video sizlarga hozir yoqmaganligi uchun videoni to'xtatib turaman. Nimaga? Oltin topdim, oltin kerakmi? Do'stlar, pishiqlar ro'bro'ning ustida yotibdi. Yotsin, yotsin. Uxlasin bular. Yo'ma-yo, bitta lava ko'li tiqilib yotib ekan. Demak, olmos nima deydi? Olmos. Olmos. Olmos ko'limi? Yo'q, olmos topdim. Rostdanmi? Rostdan. Unda unda rasmini xonangga yopishtirib qo'yasan. Hammasi cho'tki menda. Senda-chi? Ha, menda ham. Вообще cho'tki ketyapti выживание. Ha, hattoki men lager ham. Olmos. Hay ahmoq. Hay avtokrat. Men lager quryapman ikkalamizga. Xo'p. Hattoki ko'mir ham ko'proq. Oltita ikkalamizga olmos kirka yetadi. Senga temir kirka beraymi, olmosmi? Olmos. Da? Lekin bizlarga topor kerak. Kerak bo'lsin, kerak emas bo'lsin, bo'laveradi. Sal qolsa yuraversam shuncha olmosdan aylanardim. Hozir men buning ostida lava bo'lsa. Mana lager. Bitta olmosni kuydirdim. Kuydirding? Kuydirdim. Da lavaga kuyib ketdi. Do'stlar, men kasalman. Kasalroq. To'xta, redstone bilan olmos topish yo'li balandroq deb o'ylayman. Hozir menda 7 ta olmos bor. Menda daraxt topish kerak, 64 daraxt. Yo'q, mana bu yoqda yana bitta lava ko'l bor ekan. Toki men rosa o'lmaganim uchun mana shu Minecraft. Yo'q, ana bu lazerit topdim. Kerak-a? Axir bizlar narsalarni sevamiz. Albatta kerak. Mana pishiqlarning ikkalasini olasanmi yoki olmaysanmi? Bular uxlab yotibdi. Olmosda kuydirganing yomon bo'libdi. Bitta. Lekin bizlarga dahshatli. Yo, temirlarni qo'llash kerak. 64 tona olmos kerak. 64 tona hamma narsa yetadi. To'g'rimi? Ya'ni ovoz chiqyapti o'zi. Oltin kerakmi? Yo'q, daraxt ko'chatlari menga parchasi. Yo'q, yana bittasi. Sal qolsa yuraverardim boru. Men tezroq daraxt chopaman. Men bari pechkaga ishlatdim. Nimaga? Toshlarni. Kerak bo'ladi uyga. Yo'q, ko'la olamiz o'zi 64 tona. Ko'la bo'ladi. 40 dollar. Bu yerda lava ko'li ko'p ekan. Demak, olmosdan Yo'q, olma tushdi. Olmani ko'p nima qilamiz olmani? Aytgancha obunachilar, xayr.